Bugun sizlarga bir emas, ikkita emas, oltita uyimizni video obzorini qidiramiz. Uylarimiz Toshkent tumani yangi 16 yillik Bunyodkor mahallasida joylashgan. Orientirimiz MM zapravkadan 700-800 metr kirganda bo'ldi. Uylarimizning planirovkalari bir xil, har bir uyimiz 1.8 sotix 8 ta xonadan iborat. Har bitta binoyimiz 295 kvadrat metrdan iborat. Uylarimizning atrofida maktab, bog'cha, частный maktab, bog'cha, supermarket, hamma sharoitlari bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Uylarimizni 3tasi korobka holatida, qolgan 3tasi bo'lsa podkotlovan holatida. Bu podkotlovan holatdagi uylarimiz ham xuddi shunaqa korobka holatidagi qilib beriladi. Hozir endi men sizlarga mana shu chap tomondagi uglovoy va tortsovoy qismga tushgan uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Har bir uyimizga ko'rib turganingizdek avtomatik darvoza va paradniy eshigi o'rnatilgan. Bu uyimizni tashqarisiga bemalol 2 mashina qo'ysangiz bo'ladi. Chiroyli qilib zelenoy zona qilingan, archalar ekilgan. Qolgan uylarimiz bo'lsa, mana shu tupik ko'chamizning ichida joylashgan. Hovlimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda darvoza xonamiz joylashgan, bitta katta mashina uchun joy ajratilgan. Binoyimiz ko'rib turganingizdek 2 qavat, 3ta urvilli bino, 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Binoyimiz suvdan chiqqan, hovlimiz stashka bo'lgan. Kirishimiz bilan o'ng tomonimizga ham va chap tomonimizga ham shunaqa chiroyli qilib zelenoy zona qilingan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televideniya hamma sharoitlari bor. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda hovlimiz uchun sanuzyovimiz joylashgan. Binoyimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Cho'qqilarimizga e'tibor bersangiz, haqiqiy granit ishlatilgan. Ko'p uylarda naves qismida tunukapon ishlatilgan, lekin bu uyimizda alkapon ishlatilgan. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan katta hovlimiz joylashgan, oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanli zona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat hol yoki koridor orqali kiriladi. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizda sifatli qurilish mollari ishlatilgan, qavatlarimiz orasiga plita qo'yilgan. Uyimizda shunaqa panorama romlarni ko'rishingiz mumkin. Binoyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda zalimiz joylashgan. Binoyimizning ichki qismi ko'rib turganingizdek suvdan chiqqan, hamma xonalarimizga sifatli romlar o'rnatilgan. Aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Ataylab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Sushka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzyolimiz joylashgan. Bu yerdan bo'lsa ikkinchi qavatga chiqsa bo'ladi va podvalga ham tushsa bo'ladi. Bu yerda roditelskaya spalniyamiz joylashgan o'zini sanuzyoli bilan birga. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Hozir endi men sizlarga ikkinchi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan koridorimiz joylashgan. Ikkinchi qavatimizdagi xonalarimizni ham hammasi razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonimizda ikkinchi qavatimiz uchun zalimiz joylashgan, lekin o'zingizning xohishingizga qarab bu xonamizni yotoqxona qilib ham foydalansangiz bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning ham oynasi orqa hovliga qaragan. Bu xonamizning o'zini bu yerda sanuzyoli bor. Bu yerda ham spalniyamiz joylashgan. Aynan mana shu xonamizdan balkonga chiqsa bo'ladi. Bemalol kofe ichib va manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hovlimizni tepadan ko'rinishi. Bu yerda ikkinchi qavatimiz uchun umumiy sanuzyolimiz joylashgan, uni yonida bo'lsa spalniyamiz joylashgan.
Korobka uyimizni bemalol o'zingizlarni fikusingizga, didingizga qarab ta'mirlab olsangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga podval qismimizni ko'rsatib o'taman. Podvalimizga faqat binoyimizni ichidan tushiladi. Binoyimizni tagi to'liq podvaldan iborat. Podvalimizga ko'rib turganingizdek yorug'lik yetarli darajada tushadi, chunki podvalimizga fortuchka emas, polnoценный oyna o'rnatilgan. Podvalimizga ko'rib turganingizdek xonalarga ajratilmagan, bemalol o'zingizlarning xohishingizga qarab xonalarga ajratib olsangiz bo'ladi. Dam olish xonasi, kinoteatr, детская спальня yoki shunga o'xshagan xona qilib foydalansangiz bo'ladi. Uylarimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uylarimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Yangi mahalladan, yangi hovli olaman deb yurgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.